Savolim talabalarni ijtimoiy himoyasiga qaratilgan edi. Biz prezidentimiz umuman o'zi talabalar 18 yoshdan oshgandan keyin uylardan o'sha kontrakt pulini olish ham endi talabalar uchun bu juda og'ir holat. Hatto prezidentimiz bunga e'tibor qaratib, talabalarni ish bilan ta'minlaylik, ular o'zini o'zi iqtisodiy qo'llab-quvvatlasin degan fikrni ilg'or surdilar. Hurmatli vazir, so'nggi paytlarda men o'zim ham talaba sifatida mehribon vazir sifatida ko'raman sizni. Biz talabalarni ijtimoiy himoya qilish, ya'ni ularni tibbiy ijtimoiy himoya qilishni qay darajada oliy ta'lim amalda olayapti? Umuman o'zi bu hozirga qadar birorta bir matbuot anjumanida yoki biror bir oliy ta'lim rektori bilan bo'lgan suhbatda ko'rmadikki, ko'rmadim talabalarni ijtimoiy himoya qilish. Mana so'nggi yillarda internet ommalashganligi sababli bu narsa yaqqol ko'zga ko'rinayapti, ya'ni talabalarimizning vafot etish holatlari sodir bo'lyapti. Zaharlanishdan yoki boshqa ish jarayonida biz ularga hamdardlikdan boshqa biror narsa bera olmayapmiz. Lekin bu boshqa davlatlarda sug'urta bilan talabalarni himoya qilgan, ya'ni o'sha to'lagan kontraktini biz arzimagan 50 ming so'mi evaziga biz u talabani 50-70 million so'mgacha ijtimoiy tibbiy sug'urta qilishimiz mumkin. Buning uchun biz talabadan o'sha 50 mingni olishimiz shart emas. Biz o'sha kontrakt to'layotganda yoki grantga o'qiyotganlarni ham o'sha kontraktga evaziga himoya qilishimiz mumkin-ku. Umuman bu tizim, tibbiy sug'urta tizimi hurmatli mehribon vazir Toshqulovni o'ylantirayaptimi? Rahmat. Rahmat. Juda ham zukkolik bilan savol berdingiz. Men xursand bo'ldim. Bu taklifim edi. Bu oliy ta'lim islohotiga bir hissa ham deb qabul qilaman. Endi o'zimni maqtashdan yiroqdaman, lekin rektor bo'lganimda Termiz davlat universitetida hozir yo'da 30 ming talaba o'qiydi. 2 ming nafarga yaqin professor, o'qituvchi, ishchi xodim bor. Ular yolg'on gapirishga qo'ymaydi. Endi insonlardan ham emas, biz yaratganimizdan qo'rqamiz yolg'on gapirishga. 103 xizmatini qo'yib qo'ygandik. Termiz davlat universitetida 5-6 ta xonadan iborat 103 xizmatini tashkil qilib, bu yerga 24 soat talabalar o'qituvchilarga xizmat qiladigan stomatologiyagacha men qo'ydirgan edim. Nimaga? Talabalar turar joyida bitta talabani tobi qochganda tez tibbiy yordam vaqtida kelgan. Lekin universitetni qaysi hududidan kirishga qiynalib, ma'lum bir vaqt o'tib, qarib bo'lmasa noxush holat bo'lishi mumkin edi, yana xudo asragan. Shundan keyin shu qilganman, lekin haqiqatan ham mana shu 1,5 yil bo'ldi vazir sifatida faoliyat ko'rsatganda juda ko'p masalalarni o'ylabmizda, lekin shu talabalarni tibbiy sug'urtasi va barcha oliy ta'lim muassasalarida shu shundan ziyod ishlar qilinganmi yo'qmi shuni taftish qilmagan ekanman men. Agar bitta siz o'qigan joyda bo'lganda bu savolni bermasdingiz. Demak, bittada bo'lsa ham yo'q bu narsa. Shuning uchun men kun tartibimga qo'yaman, keyingi matbuot anjumanlariga mana boshqarma boshliqlarim qatnashyapti. Birinchidan u xizmatni yo'lga qo'yamiz. Ikkinchidan sizni ikkinchi masalangizni men tushundim. Shu to'lagan kontrakt hisobidan sug'urtasini tashkil qilish. Biz uni topishimiz, yo'qotishimiz masalaning qiymati hammasini baholab, xudo xolasa buni ham yo'lga qo'yamiz. Keyin hali biz menimcha yana matbuot anjumani qilamiz kontrakt masalasida. O'zbekistonda talabalarni kontrakt masalasi hozir o'qigan xarajatini o'rtacha 64%ini qoplayapti hozir. Chunki 3 marta oshirish o'rniga, endi bilasizlar, bazaviy ish haqqini oshishiga bog'langan edi bu. 3 marta kontraktni oshirish o'rniga, bu pandemiya bo'ldi, bu iqtisodiy inqiroz bo'ldi, 2 marta tushirdik biz. Bir marta 10% hammaga, bir marta vaksinatsiyadan, ya'ni 3 marta ko'tarish o'rniga 2 marta kontraktlar tushirilgan 10%dan. Shuning uchun hozir ba'zi universitetlar hozir Oliy ta'lim vazirligidan yangi o'quv yili boshlangunga qadar qarz so'rayapti, pul o'qituvchilariga oylik berolmayapti. Buni ham hozirdan aytib qo'yishim kerak. Bu bilan tag'in vazir yaqin kunlarda kontraktni oshirishga zamin tayyorlayapti degan fikrga ham bormasi kerak. Bu siyosiy yechim rahbariyat bilan bo'ladi. Aholini hozirgi ijtimoiy ahvoli, hozirgi dunyodagi iqtisodiy ijtimoiy ahvol, savdo bilan bog'liq hammasi hisobga olinib, hattoki mustaqillik berilgan oliy ta'lim muassasalariga ham uni mustaqil ko'tarish vakolati berilgan bo'lsa ham, baribir biz uni, siz aytganday, xalq
manfaati nuqtai nazaridan ularga tavsiyaviy tavsiyalarimizni berib boramiz. Siz aytgan taklifni joriy qilish bo'yicha men chora-tadbir belgilayman. Rahmat sizga.